Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körmeler. İstiklal kündülü haberlerimiz görüşünlerden karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya kün tertibindeki en muhim haberlerini huzurunda sunumuz. Kınamızda kıtınlar ekranımızda olsun. Yeni dokulatta Xitayning Uyghur ösmürlerini ailesinden ayrış cinayeti paş kılındı. Yeni ilan kılınan bir dokulatta Xitayning Uyghur ösmürlerini ailesinden tartip edip, Mecburi assimilasiya qilish orqaliq butunlay xitoylashtirishdan iborat razil jinoyati dalil paketlar bilan isbotlandi. 19-iyul tadqiqot organi Sharq Turkiston Ulusal Manfaat Markazining organ torbetida Xitoyda Uyg'ur o'smirlarining keng ko'lamlik tutqun qilinishi va majburi assimilasiya qilinishi nomli dokulat e'lon qilindi. Mazkur dokulatda Sharq Turkistonda yuz berayotgan misli ko'rilmagan tarixiy bostirish haqida ma'lumot berilgan bo'lib, kuchli dalil isbotlar orqali Xitoyning Uyg'ur o'smirlarini xitoylashtirish, majburiy assimilyatsiya qilish maqsadida oilasidan tortib olganligi ko'rsatib o'tildi. Mazkur dokulatni Amerika Cornell universitetidan doktor Magnus Fiskevskiy bilan mustaqil tadqiqotchi Ruqiya Turdush xonim birlikda tayyorlagan bo'lib, dokulatda tarixdagi keng ko'lamda bolalarni tortib olib, majburiy assimilyatsiya qilish jinoyatining navbatda Xitoy mustamlakasi ostidagi Sharq Turkistonda yuz berayotganligi ta'kidlangan. Dokulatda Xitoyning Sharq Turkistonda Uyg'ur, Qozoq va boshqa turkiy millatlarning bolalarini nishon qilgan bir qator zo'r ko'lamlik tutqun qilish harakatini ijro qilganligi bu Xitoyning rayondagi bostirish tadbirlarining bir qismini tashkil qiladiganligi qayd qilingan. Dokulatda ko'rsatilishicha Xitoy keng ko'lamlik tutqun qilish harakatini 2017-yili boshlagan bo'lsa-mu, amaliyotda Xitoyning bostirish harakati 1949-yildan boshlangan. Xitoyning bu qadimgi Uyg'ur bolalarini oilasidan tortib olish harakati ilgariki Xitoyning ko'chman mustamlakchilik siyosatlariga tutishidi ekan. Xitoyning bu jinoyati 100 minglagan bolalarga ta'sir ko'rsatdi ekan. Dokulatda Xitoyning Uyg'ur o'smirlarini atalmish maxsus maktab darildamlarga yig'ib olib, ularni oilasi, urug' tuqqanlari, tili va madaniyat muhitidan majburiy ayirib o'tganligi, o'z tili yuzig'ini ishiltishidan cheklaganligi bildirilgan. Dokulatda qayd qilinishicha Xitoyning boshqurishiga bo'ysunmay xatolashgan Uyg'ur o'smirlari dumbalash qiynash usullari bilan jazolangan. Yaqinda bu haqda isbot bergan guvohchilarning oshkorlashicha Uyg'ur o'smirlari o'z madaniyati ona tilidan ayrilib etilgachga 2 yil ichida ona tilini unutib, ona tilida so'zlay olmaydigan holga kelib qolgan. Bu dokulatdagi Xitoyning Uyg'ur bolalarini bostirish, oilasidan ayirib o'tish jinoyati haqidagi dalil isbotlar o'xshamagan manbalardan elingan. Buning ichida guvohchilarning bayonlari, atalmish darildamdagi qorovullarning surat va sillari bor ekan. Undan boshqa Xitoyning bu jinoyatlarga Xitoydagi ijtimoiy taratqular, Xitoyning aloqador organlari oshkorlagan tafsilotlar isbot qilingan. Abdurlar bu dokulatni 2023-yili 27 oktyabr Cornell universitetida uyushtirilgan Xitoyning irqiy qirg'inchilik harakatidagi Uyg'ur o'smirlari degan tema bilan birlashtirib tayyorlagan. Ilgari bu vaqtda e'lon qilingan dokulatlardimi Xitoyning Sharq Turkistondagi har qaysi joylarda bekor qolgan hukumat binolari, taqib etilgan masjid qatorliq o'rinlarga Uyg'ur o'smirlarini so'lab, yasli nomida bolalar lageri qilganligi oshkorlangan edi. Xitoy izchil turdi bu jinoyatlarni xalqarodan yoshirish uchun bolalar lagerlariga atalmish parishtlar bog'ichisi degandek ismlarni qo'yib, Uyg'ur o'smirlarini ona tilida so'zlashdan cheklab, tili to'liq chiqib bo'lolmagan norisidi bolalarni oilasidan majburiy ayirib butunlay xitoylashtirib tarbiyalamoqda. Ularni milliy diniy kimligidan butunlay ayirib, tamoman assimilyatsiya qilishga, bolalar lagerlarini texmo ko'lamlashtirishga urinmoqda. Toshkentda 73 yoshlik Uyg'ur professor o'z uyida o'ldirildi. O'zbekiston poytaxti Toshkentda yashayotgan 73 yoshlik Uyg'ur professor Abdul Ahad Qaharov Turan o'z uyida o'ldirilgan bo'lib, jinoyat gumondori tutilgan. Toshkent vaqt kezining 23-iyul xabar qilishicha, jamiyatshunoslik fanlari doktori professor Abdul Ahad Qaharov Turan 18-iyul Toshkentning Olmazor rayonidagi turalg'usida o'ldirilgan. 18-iyul kech soat 10 atrofida Olmazor rayonlik doirlar marhumning uyidan shovqin suran ovozi anglanganligi haqida ma'lumot topshirib olgan. Uchurg'a asosan tekshirish guruhi voqea yuz bergan joyga yetib kelib, uyning eshigini ochgan bo'lib, uyning balkonida 73 yoshlik professor Abdul Ahadning bedenining bir necha yeri kesilgan holda hayotidan ayrilganligini bayqagan.
Vaqadan keyin jinoyat gumondori tutilgan bo'lib, jinoiy ishlar qonuniga asosan qasddan odam o'ldirish jinoyati bo'yicha ayblangan. Navbatda jinoyat gumondorining professor Abdul Ahadni o'ldirish sababi dastlabki qadamda aniqlanmoqda ekan. Nupuzliq akademik jamiyatshunoslik fanlari doktori professor Abdul Ahad Qaharov Turan hayot vaqtida Uyg'ur tarixi, madaniyati tadqiqotida ko'plagan ilmiy amgaklarni sunğan bo'lib, 2017-yili Sharq Turkistondagi qadimi Yibek yo'lining siri nomli kitobi nashr qilingan edi. Shundaqla 6 yil burun Istiqlol televiziyamizda professor Abdul Ahad Turan bilan Uyg'ur tarixi va Yibek yo'li va O'rta Osiyodagi Uyg'urlar va tariximiz temalarida tafsili suhbat o'tkazib, uning hayotiy xizmatlari, tadqiqotlarini huzuringizga sunğan edik. İstiqlal ailesi bolu süpütimiz bilen milletimiz üçün can köydürgen merhumğa Allah'tan rahmet, ailesige sevir taqat tileyimiz. Dünyanın her qaysi jaylardaki Uyğurlar onunğa qarı qolunu sunğan cinayetçinin en iğir şekilde cezalanışını, cinayetinin perde arqısının aşkarılınışını talep kıldığan bolup, dilonun ceryanını yıkından közetmekte. Xitay Palestin meselesi arqılıq irqi qırğancılıq cinayetinin kaçmaqta. Sharq Turkistonda Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan Xitoy-Falastin masalasida Fath bilan Hamas orasida kelishtirguvchi bo'lib olish orqali Arab Islom dunyosi shundaqli xalqaro jamiyatni aldashga urindi. Amerika vazining bu haqdagi xabarida bildirilishicha Hamas Fath qatorliq Falastin tashkilotlarining 23 iyul Beijingda bayonot imzolab, uzun yillik kelishalmaslik masalasini oxirlashtirib, milliy birlik hukumati qurishga kelishganligi e'lon qilingan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Mavnoning aytishicha, Falastindagi 14 tashkilotning yuqori darajali vakillari 21 iyuldan 23 iyulgacha Beijingda kelishuv suhbati o'tkazgan bo'lib, suhbatda Falastindagi har qaysi taraflar bo'linishga xotima berib, Palestin milliy birligini kuchaytirish to'g'risida Beijing xitobnomasiga imzo qo'ygan. Suhbatga qatnashgan Palestin milliy da'vo raisi Mustafa Bargotining aytishicha, G'azzadagi urush Palestindagi tashkilotlarni Isroilga qarshi texmo ittifoqlashtirgan bo'lib, barliq tashkilotlari Palestin ozodlik tashkilotiga kirishga qo'shilgan. Hamas 2006-yildan buyon G'azzani kontrol qilib kelayotgan bo'lib, Isroil havo armiyasi ustidan g'alaba qilish uchun mudofiya tunneli va mudofiyalanish qo'rg'ini qurgan bo'lib, bu mudofiya tunnelini 2003-yilning 5-ida qo'llashga boshlagan. Keyin buni kengaytirib, eng cho'ng yer osti mudofiya va hujum qal'asi qurgan. Shuning bilan Hamas Isroilga iyg'ir tahdid bo'lib shakllangan. Gerçi İsrailiya bu tonullarını yoqutishning chorlarini ko'p qatim o'ylashgan bo'lsa-mu, ammo yer osti tonulining cho'nqurligi va murakkab xaritasi Isroilga to'salg'u paydo qilgan. Palestindagi ozodlik tashkiloti Fath qurilgandan beri Isroilya bilan tinchlik suhbati o'tkazish orqali Palestinni ozod qilishni ta'kidlab kelgan bo'lsa-mu, bu tashkilotning kontrolligida turayotgan Batis shahri va Quddusning sharqi rayonlarining vaziyati uzluksiz nacharlashgan. İsrailiya bu rayonlarga davomliq Yahudi ko'chmanlarini yerlashtirib, nurg'ullagan Palestin xalqini rayondan siqib chiqargan. Palestindagi ikki asoslik tashkilot Hamas bilan Fath o'tirisida uzundan buyon siyosat va strategiya jihatida ixtilof bo'lganligi sababli ikki taraf o'tirisida necha qitim to'qunish yuz bergan. Ikki taraf Palestinni bir hokimiyat ostida birlashtirish to'g'risida kelishim hosil qilishga ko'p qitim tirishgan bo'lsa-mu, bu umidi ishqa oshmay kelgan. Kuzatuvchilar Xitoyning bu qitim Falastin masalasida Fath bilan Hamas orasida yarashtirg'ichi bo'lib olishdagi maqsadining amaliyotda xalqaro jamiyatni, xususan Arab Islom ellarining ko'zini bo'yash ta'sir kuchini texmo kengaytirish ekanligini bu xil harakat orqali Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini yoshirishga urinayotganligini, Islom dunyosida yumshoq kuchini zo'raytirayotgan Xitoyning Sharq Turkistonda hozirga qadar 16 mingga yaqin masjidni chaqayotganligini yoki buzayotganligini dinga aloqador barliq sharikatlarni to'liq chekliganligini, xalqni islomdan butunlay voz kechishga majburlaganligini bildirishmoqda. İsrailiya BDT organini terrorlik tashkilotiga chiqarishga urindi. İsrailiya Birleşken Devletler Teşkilatı'nın yakın şarıqtaki Palestin musafirlerine yardım veriş ve mulazimet kılış hizmeti organını terrorluk teşkilatı deb ilan kılışqa urundi. 1949-yılı BDT Umumi Kengeş tarafından kurulgan Palestin musafirlerine yardım veriş ve mulazimet kılış hizmet organı milyonluğun Palestinlik musafirini muhim mulazimet bilen temellep kelgen.
Ama İsrailiya parlamenti mezkur teşkilatını terörlük teşkilatı deb ilan kılış ve onun İsrailiya'daki faaliyetlerini çekleş hem de hizmetkilerinin çekilalmaslık hukukunu emelden kaldırışını mezmun kılgan 3 kanun lahisini birinci kıtımlık bilet taşlaştılı makullugan. Türkiye Taşkı İşler Ministerliği bu axtı yazma bayanat ilan kılıp, İsrailiya parlamentinin bu urunuşunun emeliyette İsrailiya'nın Palestin halkı ve Palestin kimlikini yokutuşunu maksat kılgan hücumlarının yeni baskıcı hikayelikini bu arkalık Palestinlik misafirlerinin en asasi hukuklarını mı tartıp almakçı bolganlıkını oturgu koydu. Bayanatta Gazze'deki mekteplerde panahlanıp atkan puhralarını hücum nişanı kılgan ve yakınki 9 ay içinde BDD'nin 200'ye yakın hizmetçisini öldürgen İsrailiya'nın mezkur organını terörlük teşkilatı deb atışını kabul kılgılı bulmaydı diğerler tekitlendi. Hürmetli görmelerimiz, şunaqlı bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ayetki programımızı görüşürüz. Aman bu gayetler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.